Hop dostlar. Sotilgan hamda sotilmay qolganlardan sizlarga e'tiboringizga havola qilaman hozir akalar. Qo'qon mashina bozoridamiz. Aka necha yil bo'ldi bu? Yilichi. Necha? Do'stlar 7700 ga sotilibdi, lekin yilini aytmadi. Aka sotildimi? Yo'q. Sotilmadi. Nexi 2. Necha yil bo'ldi aka? Sotilmadimi? Bo'laveradi. Keyin safar sotib yuboramiz aka. Spark chiqyapti aka, Spark. Aka necha yil bo'ldi bu? Yili necha edi? 18-79 ga bermadingiz. Toza 3-chi paysani bermab turdi. Aka sotildimi? Necha yil bo'ldi? 5 yil. Yilichi? 6. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqada yana bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalliklarga davodan vaqt ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni erib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'ydigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Ulug' bo'lsin, tozami? Betnosi bor 5000 ketib. Sotildimi aka? Sotilmadi akalar. Captiva. Necha yil bo'ldi aka Captiva? Necha yildan? 10da. Yilichi? 2010 da 10 mingga berishmabdi akalar. Qaytibdi bozor. Gap yo'q. Qo'qon mashina bozoridamiz aka. Like bosib qo'yinglar. Telegramda Arzon Baraka bozor degan kanal bor. O'tib bemalol aloqaga chiqinglar. Opisaniyada, kommentariyada hamma silkalar qoldirilgan o'rta aloqaga chiqinglar. Nexia 1 chiqyapti aka. Necha yil bo'ldi aka? Yilichi? 99 o'rtoqlar 4000 edi, lekin ishamayman. Boy aka necha yil bo'ldi? Sotilmabdi o'rtoq. Buni syomka qilganman, videolarda bor batafsil ma'lumotlar. 2013 5250 ga baraka bo'pti. To'ylarga mininglar, o'g'il boqqanga. Nesini bermadingiz? 6400. 6400 yili necha edi? 2011 2011mi? 6400 ga berilmabdi o'rtoqlar. Oppoq lassa mana akalar. Sotildimi aka? Necha yil bo'ldi? Qulluq bo'lsin. Yili necha? 13. To'ylarga mining aka, 3-chi paysi 2013 5600 ga ketibdi o'rtoqlar. Aka necha yil oldi? Assalomu alaykum. 2009 da 3600 ga bermabdi o'rtoqlar, stalnoy svetda 13 razmer balon. Yaxshi narx qilganiga nimaga bermadingiz, brat? Hozir hech kimda pul yo'q bo'lsa. Boy aka sotildim, boy aka. Necha pulga? 22. 22 8500 ga o'rtoqlar baraka bo'pti. Gap yo'q. Qanaqa mashina ko'ryapsiz? Ey, tokam. Sotilmabdi. Qalay bir bozorda aylandingizmi? Ko'rsatavering kameraga. O'zimiz obunachi brat o'rtoqlar Nexi 2 mana. Kecha Andijondan dikkatlar so'mcha qilib qo'ygan kechirim telefon bilan ikkinchi ko'rsatib qo'ydingiz. Optajeni. Akalar, qalay bu Nexi 2 akangizni xolis odam, xolis fikringiz bildiring, barcha narsani ishonishingiz. Nexi 2 dan narxlar yaxshi. Mana arzonmi? Ko'rdingizmi? Eshitdilar o'rtoqlar. Mana yana bitta Nexi 1 sotildimi aka bu? 3899-yilgi oppoq buferi qorasidan o'rtoqlar. Eslatib o'taman, Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Kelaverasizlar, mana bozor tugayapti akalar. Nexi 3 Aveo chiqyapti. Aka sotildimi? Necha yil bo'ldi? 11 ming bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi aka. 11 ming bo'ldi akalar. Nexi 3 ketdi mana. 20 menimcha. Necha pul bo'pti? 2018 11500 ketdi. Sotildimi aka? Sotildimi aka? 2020 necha pulga ketdi? 13,5 ga. Oho, 13500 ga 2020. Bo'ldi o'ting aka. Opa. Necha pul bo'ldi aka bu? Nechiga? Hamidjon? Hayt. 4000ga bo'ldi. Yashang, yashang. Yelim so'ra olmadim akalar. Bo'ldi, gap yo'q. 4000 2007 ni sotib takalar.
Yani bir de centra keli yaptı ortalar ki öyleyse centra işte. Centra centra. Satıldı mı köv? Yuhuu brat. Yine mola manu centra hoşan da yaklaşamız birinci payı sekin ortalar. Aytmadı lakin. Yine bir de centra çıktı yaptı ortalar. Luklar bile ki öyleyse. Boyaki ne çöl böldü? Ne çöl böldü? Ne çöldan kaydı? Yeli ne çözü? Ne çöldan kaydı yapsın? 19 9 mingdi. Kamini qilib beraman deyapti o'rtalar. Narx so'ramayapti, yaqinlashmayapti odam. Bu aka sotilmadimi? Aka sotildimi bu? Sotilmadi. U Captiva konditsionerlar bilan sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmadi. Bu aka nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi? Sotilmadimi? 7000 ga beramiz. Yili nechchi? 2017 7000 ga berib o'ramiz deyapti. Ya numarını yazı alın. Böyle böyle gel yok. Aka satıldı mı bu? Satılmadı. Bitti ortada. Numarı? 143 bin yürüyen 7 bin bir oranız bir yaptı. İşki bozları alakoya çıkıyor asla. 17 7 bin ya. Birinci payı istersin. Numarı ne çeki? Hafta bozor kanalı gibi uçuyorlar ki numarı bile çıkar. Ben 3 numarı bor kanalında uçuyor orası. 7 bin gördü olur. Damas soruyoruz xos. Aka ne şul buldu Damas? Anakke buldu aka. Ne şul aldın da? 4000. Koganı ne şul? Koganı ne şul buldu? 9000. 9000'e buldu. Öpşi 9000'e buldu. Öpşi 9000'e. Buldu aka. 2022 kene ne çoğuge? Kaç taraf görüyoruz dost? Dostlar 5-6 oge öpşi 9000'e 2022 salafanı satılıp tortalar bana. Yap yok 4000'e satılıp. Aka ne şul buldu? Hayti yapsın mı? Ne çölge vermediniz? Ha? 5800. Yeli ne çiydi? 13'te 5800'ge bir mi aptakamız? Kras kas toza mı? Ağız güne var. Bolora. Hake ne çölge oldu? Yeli çi? 19'da 11 minge bir sottiz. Kulluk basın hake. Töyler gemini. 2019'da 11 min. Hocake ne çölge oldu? Ne çölge satamız? Satın satın. Aka baraka bo'ldi mi baraka? Nech pul bo'ldi? 8000 bo'ldi. Yilichi. 22 8000 bo'ldi naqdga. Tanirovkalar bilan 12 razmer balon, o'rtoqlar gazlar qo'yilgan. 13 bitta razmer almashtirasi balon akalar minib yuraverasizlar. Ketdi mana damas. Yangisidan. Sotildimi aka? Yilichi. Kulluk basın. 4300'ge 2012 baraka bu öptekeler. $2,800,000 orta olar. Üçüncü payısı mokri svetli orta olar. Gapıyor. Mokri mi? Cika 2 mi olar? $2,011 mi? $15,48'ge bilmediler. Kras kası var. Ye? Hiç düşünmedim. 2015 48 kılıç durdum. Kımmadım hoşuna. Yapıyor. Bu ayka satıldı mı bu? Neç buldan kaydı? Yine neçti bunu? 2014 16 13.000'e vermediler. Telefon numarayı zaten koyun. 697 43 69 91'lik orta olar. Telefon kılı orasılar. Yapıyor. Satılıp değil mi bu? Satılıp. Neç bulge? Kulluk basın. Yeli neçin? 10 ton. Toza. Yürgeni kança? 245. Kraske var mı? 245.000 yürüyen ortalar 2014. 6.000 bu rüzge. Bro 6 iken de bu. Şunçun iken de. Yapıyor. Hakan selamun aleyküm. Çarçın yapsın mı? Hep zimsiz. Toybalın ne gel? Rahmet hake. 2014 iken 6.000 bu rüzge satılıp. Oho, sakka diskler bunlar kadar. Satıldı mı ki bu? Neç buldan kaydı? 2 ama. Neç bulge belasız? 3'e belasız. Numarı zaten koyun. 587-883. 90? 90. 90'lı 587-883 orta olar. 3000 beramız. Yeli ne çökem? 92. 92. Gap yok. Sakka diskleri sezdirip koyup koyup orta olar. O ana. Gazlarını beri koyu yaptı. Ben sizlere 21.07. Oy.
Akar, bir mu alaka geç kurasar, hazır gün numarayı telefon sel bula. Satıldı mı? Hop aga. Akar, satıldı mı bu? Burada satılmaptı, vay vay vay, Malibu canoplardan hazır süreyim zekilerden. Hani? Akar, satıldı mı? Ne sülbe oldu, kulluk basın? 22 yarım. 2018 top toza 22.500 ortalar baraka bo'pti. Bunga gap yo'q. Anjon juma kuni yakshanba kuni bo'ladi, aka. Boradigan bo'lsangiz yakshanba kuni boravering. Yakshanba kuni yaxshi bo'ladi. Yakshanba kuni o'tinglar katta bozor bo'ladi. O'tib o'tsa. O'sha sal arzonroq ekan. Moshina ham simidan bo'ladi, aka. Salmas anchalar arzon anjon. Bo'ldi, aka, kanalga bir omad qomad deb qo'ying. Polvon nima gap? Zo'rga. Achki dahshatdi. Yaşaylar, sağ boylar. O tarafı teşke. Hake ne çul bu öptü? Satıldı mı hakele? 5.000. Yılıçı. 2003, 5.000 ortalar ki tutu onun 3 razmiyeli balonları bile. Kulluğu basın hake, töyler gemiyiler. Satıldı mı hake? Haydi baskıya mahmutlarım. Hey tokan, davay yazını basın. Ne çul bu oldu hake? Yılıçı. Kulluğu basın, töyler gemiyiler. 2010, 4.500 ortalar baraka bu öptü. Gap yo'q. Captiva'ni so'rashdi umuman iloji yo'q. Nexus iloji bo'lsa so'rayman o'rtoqlar. Damas so'rab qo'y. Damas nech pul o'pdi aka? Assalomu alaykum. 8.5. 22. 9.5. Variantmi? Oldindan nech pul? 2000. 2000? Qolgan nech joyda berishgan? Значит, 7.5 ni 3 oyga bo'lib berishgan. 9.5 ga 22. Gap yangi. Gap yo'q aka. Qulluq bo'lsin. 3 oyga o'rtoqlar olibdi mana akalarimiz. 2000 ga 22 ming deb aytyapti. Gap yo'q. Paketler devam etmez. Bu hake ne çul buldu? Satılmadı mı? Olur hadi satılmadı. Hake ne çul buldu neksi? 3.800. Yılıçı? 9. Kulluk basın. Zor öptü. 3.800 ge. 3.800 ge dedi. Hake yerde yok doğrusu. Assalamu alaikum. Kaçınlarsın. Nasıl artık koyun yeni kanalge? Haa yaşayın Murat. Hey hakeler 3.800 ge neksi 2 ket. 2.900 eken bugün de. Endi bo'ladi ata kirani yorsa bo'ladi. Holat ko'rinishi yaxshi ekan akalar. Sizlar guvohsizlar. Chotki ekan lekin ko'rinishi. Ketaramiz. Sog' bo'ling brat. Sotildim aka. Nech pul bo'ldi? 7200. Yilichi? 17. Qulluq bo'lsin aka. 7200 2017 ga olib chiqib ketyapti akalarimiz. Oshga to'g'ri haydayapti brat. Gentra. Boyaga sotildimi? Hop, eshitmadi akamiz. Nexus chiqib sotildim aka. Nech pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Nechul bo'ldi aka? 8000. Yilichi. 2018. 2018 19 8200. Qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar. Aka, ko'p savol bergim kelmayapti, chunki ko'ryapsizlar, probka bo'lyapti, orqadagilar jahli chiqib ketishi mumkin. Akalar, nechul bo'ldi? Bo'ldi. Hop, tushunarli. Voy, voy. Hoj aka, nechul bo'ldi? 3800. Yilichi. Qulluq bo'lsin aka. Tozami? 2013 birinchi paysegini 5800 ga tozasi ketib turdi. Rixtoflar bor ekan. Orqaga tonirovkalar tortib qo'yibdi. Sezdim. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi? Bu ham sotilmabdi akalar. Qora spakka qop qora plex tortib qo'ysa bo'lmi? Shunaqa o'tiradi ekan o'rtoqlar. Oshchi zo'r bo'ladi ekan. Esat o'taman aka. Qo'qon mashina bozoridamiz. Qo'qonda kelaverasizlar aka. Çarşamba günü bo'ladi, her çarşamba. Shanba kuni ham bo'lyapti deb eshitdim, lekin o'zim kelganim yo'q hali. Aka sotilmadimi? Nech puldan qaytdi? Men balla bilan maus keldim. Bo'ldi, bo'ldi aka, mashinani olib ketgani kelib turdi, akamiz bilmaydi ekan. Boy aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? 5000. Yilichi. 13. Qulluq bo'lsin, 2013 5500 ga birinchi paysa ekan bu ham o'rtoqlar. Zo'r o'pdi. Aka nech pul bo'ldi? Hop biladi. Aka sotildimi? Sotildimi shep? Sotilmadi o'rtoqlar. Nexus 3 o'rtoqlar bar javob bermaydi. Sotildimi shep? Oling chekiga. Ne shul bo'ldi aka? Yilichi. 8000 yili necha aka? Qulluq bo'lsin to'ylarga mining. Yili necha aka buni?
2017. Do'stlar, 2017-yil ishlab chiqarilgan bitta qanotda kraska bor. Ko'ryapsizlar, Nex Yuk mana bunaqangi bejiy saloni bilan avtomashina. Xo'p, yurgani qancha buni aka? 175300. Avtomat korobka 175000. Mana do'stlar, 512 km, konditsionerlar ishlab yotibdi, Pioneer magnitofon. Nima kamchilik bor mashinada aka? Motor, xadavoy, korobka. Zo'r. Qayerdagi mashina? Balonlar ko'ryapsizlar o'rtoqlar, avtomashina mana sizlarga 6 mon nikel ablisovkalar bilan yaypanda mashinasi ukam. Kamchilik yo'q deyapti. Oladi, faqat minib yuraveradi demoqda. Nech pullar qaytyapsiz? 8000ga bermadi. 8000ga bermadingiz? 8100 bo'lsa beramiz. 100 qo'shsa o'rtoqlar ana sizlarga bo'ladi, variantchi. Variant yo'q, kapital qilib beramiz. Kapital bank qilib beramiz. O'sha bank deyapsiz, o'kin, Liboy viloyat murojaat qilaversin. Bo'laveradi. Bo'laveradi, ha? Gap yo'q, nomeringiz ayting. 91-201-0380 81 yuka beri oraman deyapti telefon qo'yinglar. Bank qilib beramiz. Kapital Bank 12 viloyat ukam javob demoqda. Sog' bo'ling aka. Boy aka necha yil bo'ldi boy aka? Yilichi. Ulug' bo'lsin aka. 2005-4500 ga baraka bo'pti akalar, gap yo'q. Boy aka sotildimi boy aka? Hech bulan qaytdi. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, sotildimi aka? Necha yil bo'ldi? 2006. Yilichi. 6. Ulug bo'lsin aka, to'ylarga mening. Gap yo'q. 3600 ga, 3600 ga akalar. Damas minib ketishyapti, qaylar, Damas 1. Trailblazer, minaman deydigonlar. Bitta like bossinglar akalar, mana shu yerda nazar ko'rsatdim, meni ayib yuborasizlar. Like bosgan odam mana shu Trailblazer minib yursin o'rtoqlar. Kami Trailblazer minsin o'rtoqlar. Qancha bermadingiz? 5000 ga bermabdi. Bermadim deb sarada. Boyaki necha pulga sotdingiz? Sotilmadimi? Sotilmadi to'rtalar. Martizdan chotki video qilganman. Necha pul? Yilichi. 2007, 4000 ga ketdi. Lopti ham olib ketdi aka. Ey odamlar. Aka. Necha pul oldi? 41 ga. Yilichi. 2008-4100 ga. Qulluq bo'lsin akalar. Zo'rat. 2013-yil Prosto 7500 ga baraka bo'lib chiqdi akalar. Yurib aytaman, yurib. Yili necha? Nomerdan. Sotilmabdi o'rtoqlar bu. Necha pul bo'ldi boy aka bu? Necha puldan qaytdi? Yilichi. 2009'ni 3000 ga bermabdi akalar, gap yo'q. Necha pul bo'ldi aka bu? Necha pul bo'ldi? Sotildimi aka bu? Sotilmabdi, keyingi sifat. Aka necha pul bo'ldi bu? Necha bermadingiz? Nima necha? Necha pulga bermabdi? 2012'ni 6700 ga berilmabdi o'rtoqlar, Cobalt. Hoca aka necha pul bo'ldi bu? Sotilmadi. Nechaga sotmadingiz? Aka necha pul bo'ldi bu? Yilichi. 2009 39 ga bermabdi. Aka sotildimi? Necha pul bermadingiz? Xo'p, aka necha pul bo'ldi bu? Bo'laveradi. Qaytaversin aka. Reklama qildiringlar shuncha. Sotildimi boy aka bu? Necha pul qaytdi? 66. Yili necha? 2013'te 66'ya vermediniz. 6600'ye satılmış. Böyle ki, şampanski svet ortalar işte 2013'te 6600'ye bir maptı. 7000'e beri oraman diye yaptı. Ne çıkan kodu? Tozamaz ya, tozamın gibi vermeydi. Üçüncü payısı 2013, 348 bin yurgan ortalar, 7000'e bir atken. Numarını kaytarıp koyun aki. Ne kaytarım aki, geleyim aki. Boy aki, neç pul buldu? Yilichi. Kulluk basın, 3500'e, 3500'e, 2000'e. Aki satıldı mı? Satılmadı akiler, gap yok. Reklama kaldırış kire çünkü. Aki, neç pul buldu? Neç pul buldu? Yilichi. 2009 6300 ga ketdi akalar, mana gap yo'q. Qip qizilidan sotildimi, brat? Necha puldan qaytdi?
Bo'ldi, Mahmudjon sotib yuboradi. Ketavering, o'z telefon qiladi, aytib qo'yganman. 10 million bankga bor ekan. Sotildimi aka? Deb bermadingiz. Nechta? 18 4800 ga bermadi. Oma gap yo'q akalar. Ana sizlarga labocha. Charchamayapsizlar akalar, qaytayapsizlarmi? Issiqlar qiynalmay. Yilichi. 2500-4600 ga berilmayapti akalar. Xo'p, bu tomondan chiqib ketyapti ekan, cho'ta men bu tomonda tursam o'rtada. Bu yer adamimiz, bu yer adam uramizda hozir. Chiqadi o'na akalar hozir to'lar. Qo'qon mashina bozoridamiz eslatib o'taman o'rtoqlar. Telegram kanalimiz bor. Arzon baraka bozor desizlar chiqadi o'rtoqlar. Yokida shu videoni kommentariyasiga zakrep etib qo'yaman. Kommentariyadan bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Aloqaga chiqinglar. Yo'q, ya? Nech pul bo'ldi, boy aka? Aka nech pul bo'ldi? Yilichi? Aka yili nechchi? Nech pul bo'ldi? Nech pul dedi? 96-2800 ga sotilibdi. Yaxshi kunlar. 2800 ga 96-chi yil sotilibdi o'rtoqlar. Allohga barakasini bersin. Nech pul bermayapti? Sotildimi aka bu? Nima gap akam? Tinchmisiz? Nech pulga berib yuborasiz? Bo'ldi, o'sha gap. Lassa olamiz. Ajoyib gap bo'ldi, aka. Aka sotildimi? 800 ga 20 kam pulga sotildimi? 5 mingdan qaytdi. Yili nechchi edi? 96-26. Nech pul bo'ldi, aka? 5 milyon. 20 milyon bu aka sotildi mi? Ne pul bo'ldi? Yilichi. 3600 ga 2009 prostoy ketibdi o'rtoqlar. Gap yo'q, hamma uje qaytyapti bozordan. Men sotib o'taman Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Ana. Ko'ryapsizlar, bo'lni akalar qaytib kelyapti sekin-sekin. Aka ne pul bo'ldi bu? Yilichi. 2020 7200. Вообще arzonmi? Gap yo'q o'rtoqlar. Xo'p akalar. Sotildimi aka bu? Nech pul bo'ldi aka? Yilichi. Qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar. 2017 8200 ga Saka diskalar bilan Nexus uchib ketibdi. Xo'p, akalar javob bermaydi, baribir o'rtoqlar javob beradigan odam sekin tushirib o'zi javob beraveradi, o'zlar bilasizlar. Nexia chiqyapti, Nexia. Nech pul bo'ldi Nexia? Aka nech puldan qaytdi? Yili nechchi edi? Kraskalari bor. 2009-43 ga berilmayapti o'rtoqlar, polibom kraskasi bor. Sotildimi aka bu Damas? Sotilmadi. Boy aka nech pul bo'ldi boy aka? Sotilmadimi? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? 15 ta 6000 ga bermayapti. Aka sotildimi? Bo'ldi, gap yo'q. Bozoringiz bo'lsin. Bo'ldi, gap yo'q. Aka chiqarib qo'yaman. Nech pulga bermadingiz o'zi? 2900. Yili nechchi edi buni? 2007. Bo'ldi, aka gap yo'q. Yashang, yashang. Akama, sezdiryapti. Sotildimi shep bu? Sotilmadim aka. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, aka yaxshi ham Captiva emas. Sotildimi aka bu? Yili nechchi? 14600. Nech pulga? 1800. Qulluq bo'lsin aka, gazi bor. 2014 toza 5800 ga. Voy dahshat. Gap yo'qmi o'rtoqlar? Narxni ko'ryapsizlarmi? O't, o't. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Ko'rayotgan akalar, bitta like bosib qo'yinglar. To'g'ri turgan Captiva mali bo'larlar ki bo'ladi o'rtoqlar. Telegram kanalimiz bor. Arzon baraka bozor desizlar chiqib keladi o'rtoqlar. Ana odamlar sotganini ham olib kelyapti daje. Nexus 3 bilan Damas chiqib kelyapti o'rtoqlar. Bu Damaslar kirib ketyapti. Hop. Yana bir Damas chiqyapti akalar. Hozir so'raymiz qani. Aka nech pul bo'ldi Damas? Yilichi. 27800 yo'q, qulluq bo'lsin. Aka nech pul bo'ldi? Yilichi. Bo'ldi, xo'p, sotildimi aka? Sotilmadi.
Jiguli chiqyapti o'rtoqlar pritsepi bilan. Bitta Nexus chiqyapti. Hozir iloji boricha so'raymiz akalardan. Aka, necha pul bo'ldi bu? Sotildimi? Yilichi. 19.7900 ga. Zo'r. 19.7900 ga sotildimi, shep? Sotilmadi. 19.7900 ga. Sotildimi aka bu? Necha pul? 19.900. Yilichi. 15. Pullug bo'lsin. 5900 2015 tonirovkalar bilan birga. Gap yo'q akalar. Hop, Cobalt konditsionerlarda. Voy aka. Sotildimi? Hop, akalar, issiq gidita mana shu 40-50 gradus o'tib ketdi yo. Juda issiq bo'lyapti. Qo'qondamiz o'rtoqlar. Bugun chorshanba. Haftaning shanba kuni, yakshanba kuni, juma kuni Andijonda, payshanba kuni Norinda, chorshanba kuni Qo'qonda bo'ladi va Namangan, Farg'onada ham yakshanba kuni katta bozor bo'ladi. Demak, mol o'tishlar uni ko'rdi. Hozirda biz ayni paytda Qo'qonda joylashtiribmiz, sizlarga sotilgan mashina narxlarini ko'rsatyapmiz. Akam, sotildimi bu? Ha? Necha puldan qaytdi? Oldinglarmi? Aka, necha pul bo'pti bu? 6.5. Yilichi. Pullug bo'lsin. 2900-6500 ketib. Sotildimi aka bu? Sotilmadi. Do'stlar, Damas chiqyapti, Damas. Necha pul bo'pti aka Damas? Hop. Aka, necha pul bo'ldi bu? Yilichi. 2012-5500 ketdi. Sotildimi akalar? Oh! Aka, necha pul bo'ldi? Gap yo'q aka, bosing gazini, bosing. Minib ko'ryapti ekan. Sotildimi aka? Konditsioner yoqish bo'pti, aksiyalar bo'lavorardi akalar. Aka, sotildimi? Hop. Nexia bir o'rtoqlar. Aka, sotildimi bu? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 2500-4200 ga. Gap yo'q, bosing gazini. Hop, Spark chiqyapti yana bitta jigarlar. Sotildimi aka? Voy brat, gap yo'q. Net. Sotildim brat. Sotilmadi. Qo'qon mashina bozoridamiz, hurmatli vatandoshlar, bemalol ko'rishlar mumkin. Avtomashinalarda. Voy aka, sotildimi? Necha pul bo'ldi? Necha puldan qaytdi? Yili necha? 2009. Nomeringiz aytib qo'ying. 90lik. Aha. 589-7099. Bo'ldi, gap yo'q. Oz qo'shsak berib yuboramiz. O'rtoqlar, jindek qo'ysizlar, tamom kelishamiz ukam deyapti, aloqaga chiqib o'rasizlar. Labo sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 2010 Koreyskiymi? 6300 ketdi, gap yo'q aka. Spark sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? Yili necha edi aka? 12. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik 862-9777. Bo'ldi, gap yo'q aka. Arzonroq qilib beramiz. Gap yo'q, eshitdinglarmi o'rtoqlar? Telefon qilaverasizlar bemalol. Labo orqasi hali denlik menimcha o'rtoqlar, ko'ramizda hozir. Aka, sotildimi bu? Sotilmadi. Qilaveradi. Damas chiqyapti o'rtoqlar. Okeanda oldidalar 2 etajli bino bor. Necha pul ketdi, brat? 2849 ketdi. Qulluq bo'lsin, sog' bo'linglar. Sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 98-30 millionga ketibdi. Sotildimi aka bu? Sotilmabdi o'rtoqlar. Yana bitta Damas chiqyapti. Qani ko'raylikchi. Aka, sotildimi? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 2008-4800 ga. Gap yo'q, qulluq bo'lsin. Spark chiqyapti, hurmatli janoblar. Bemalol yozaverasizlar. Kimga qanaqa mashinalar ko'rsatish kerak bo'lsa, kommentariyada yozib o'tiringlar. Telegram kanalimiz ham bor, o'tinglar Telegram kanal. Opisaniyaki kommentariyada bo'ladi. Aka, sotildimi? Mana yana bitta Nexia 1 janoblar chiqyapti o'rtoqlar. Necha pul bo'ldi aka bu? Necha pul bo'ldi? Necha puldan qaytdi? Yili necha edi? 2003-3500 ga bermabdi akalar. Do'stlar, yana bitta Damas chiqyapti. Qani ko'raylikchi. Aka, sotildimi boy aka? Hop. Cobalt. Akalar, necha pul bo'ldi? Yilichi. 22-12 mingga. 4 avtomat. Zo'rob qulluq bo'lsin. Gentra sotildimi aka? Hop, o'zingiz bilasiz, aytmasangiz. Hop, do'stlar, yana bitta Nexia 2 chiqyapti. Aka, sotildimi bu?
Bol, keyin safar sotib olamiz. Boy aka sotildimi? Hop, sotilmayapti. Sotildimi aka bu? Hech pul bo'ldi. Yilichi. 10250. Yili nechchi? 20-10250 ki? Zo'r opti-yu. Maladets. Aka nechchi pul bo'ldi bu? 6400. Yilichi. 14. 14-6450 ki. Qulluq bo'lsin. Yili nechchi aka? Sotildimi? Yilichi. 21-22. Yili pulichi. Qulluq bo'lsin. To'ylarga mining. 7521-22. Gap yo'q akalar. Qo'qon mashina bozoridamiz. Hozirgina prime efirga kiranlar, like bosib qo'yinglar o'rtoqlar. Sotildimi aka bu? Sotilmayapti. Sotildimi aka? Sotilmadi. Hop. Akalar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Like bosib qo'yamiz akalar. Do'stlar, like bosinglar, like. Sotildimi akam?